respublikamizning barcha jabhalarida O'zbekiston Respublikasi referendumga ovoz berish jarayoni juda katta bayramona tusda avj olgan. Shunday ekan, bizning Surxondaryo viloyati Denov tumanidagi 610 saylov uchastkamizda ham mana shu jarayon juda yaxshi ko'tarinki ruhda, shukuh bilan, katta shukuh bilan o'tmoqda. Bizning 610 saylov uchastkamizda jami bo'lib ovoz beruvchilar soni 1864 tani tashkil etadi. Hozirgi kunga qadar byulletenlar sonimiz 1873 ta byulleten olingan. Muddatdan oldin ovoz beruvchilar soni 5% tashkil etadi, ya'ni bu 93 nafar fuqaro muddatdan oldin ovoz berganlar. Hozir bizda maktabimizda juda katta ko'tarinki ruh bilan butun ko'cha oqsoqollari, barcha yig'ilgan mahalla, hamma juda ham chiroyli kayfiyatda, juda ajoyib o'tmoqda.